Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Telefon sozlamalari kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan musiqa izlovchi bot haqida gaplashamiz. Bu Telegram bot bor. Shunaqa. Telegramga kiramiz. Lupani bosamiz va Shazam deb qidiramiz. Mana shunaqa botlardan, mana shunaqa botlardan ko'p kanallarga obuna bo'ling deb chiqadi, lekin bu obunasiz kanal topsak bo'ladi. Mana, Tune Hunt bot deb chiqaramiz. Mana shu kanal chiqib keladi. Endi bunda boshlashni bosamiz. Hech qanaqa majburiy obuna so'ramaydi bu. Mana. Endi bu xohlagan videongizni qo'shig'ini chiqarib beradi. Keyin videoni o'zini ham Instagramdan, Telegramdan video tashlasangiz, videoni o'zini ham alohida qilib chiqarib beradi qo'shig'i bilan. Keyin xohlagan qo'shig'ingizni yozasiz, majburiy obunasiz hamma qo'shiqlaringizni tashlab beradi mana. Raga Club degan qo'shiq qidiryapman. Mana, hech qanaqa majburiy obuna so'ragani yo'q. Shunaqa qo'shiqni olasizda, ochib ko'rib ketaversangiz bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yinglar, kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga rahmat.